Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan RoboForex brokerda ro'yxatga o'tishni va verifikatsiya qilishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun avvalambor biz video ostidagi kommentariyaga kirib, silkani ustiga bosamiz va xuddi mana shunaqa saytga o'tib olamiz. Va bu yerdan pastdagi yashil knopka, ya'ni Open an account shu tugmani ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda email degan joyga emailimizni kiritamiz. Va bu yerda first name degan joyga esa ismimizni kiritamiz. Va last name degan joyga esa biz familiyamizni kiritamiz. Xo'p, mobile phone degan joyga raqamimizni kiritamiz. Hozir ishlatayotgan. Va bu yerda agar men bilan hamkorlikda masalan qanaqadir pul ish yoki u narsada muammo bo'lsa, men bilan hamkorlik qilsanglar, qanaqa muammo bo'lsa, menga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Va bu yerda partner agent ID degan joyga SFTN. Va bu yerda ptichkani bosib register tugmasini bosamiz. Xo'p, bizda bu yerda akkaunt ochildi va bizning qiladigan ishimiz bu birinchi o'rinda verifikatsiyadan o'tib olish. Buning uchun Getting Started degan tugmaga bosib, mana bu yerdagi Verify Personal Data, Verify ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda ko'rib turganingizdek, bu yerda status bizda barchasi no bo'lib turibdi, ya'ni hali verifikatsiyadan o'tmagan. Buning uchun verifikatsiyadan o'tish uchun ko'k ustiga bosamiz va bu yerda send kodni bosamiz va bu yerda bizga Gmailimizga xabar keladi, kod keladi. O'sha kodni bu yerga kiritamiz. Xo'p, biz mana kodni kiritib bo'ldik va bu yerda confirm tugmasi ustiga bosamiz. Va bizda mana email o'zi avtomatik verifikatsiyadan o'tdi va bu yerda ikkinchi qiladigan ishimiz bu ID yoki pasport verifikatsiya, ya'ni shaxsimizni tasdiqlashimiz shart. Bu yerda ham tugma ustiga bosib pastga tushamiz. Bu yerda mana verifikatsiyadan o'tmagan deb yozib turibdi, qizil yozuvda. Xo'p, bu yerda name degan joyga ismimizni, surname degan joyga esa familiyamizni kiritamiz. Xo'p, bu yerda gender o'g'il yoki qiz bola bo'lsa, genderimizni belgilaymiz. Bu yerda male o'g'il bola, female qiz bola. Xo'p, tug'ilgan kunimizni va bu yerda esa ikki joyga noni belgilaymiz. Xo'p, bu yerda ID karta raqamimizni va qayerda tomonidan berilganini va qachon berilganini va qaysi davlatlarimizni belgilaymiz. Xo'p, bu yerda esa choose file degan joyga biz ID kartamizning yoki pasportimizning tiniq suratini bu yerga to'g'ri qilib yuklaymiz. Muammo bo'lmasligi uchun tiniq holatda yuklashni tavsiya etaman. Xo'p, ikkinchi qiladigan ishimiz bu adres verifikatsiya, ya'ni yashash joyini tasdiqlashimiz kerak. Bu yerda choose bo'limiga official residential registration shuni ustiga bosib, O'zbekiston va qaysi shahardanligimizni va adresimizni, keyin postkod, ya'ni zip kodimizni kiritamiz. Maslahatim buni MyGov'dan olishni maslahat beraman, ya'ni yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotnomani. Xo'p, bu yerda choose file degan joyga esa shu MyGov'dan yuklab olgan PDF yashash joyi haqidagi ma'lumotnomani bu yerga yuklaymiz va send tugmasini bosamiz. Xo'p, bu yerda biz verifikatsiyada o'tganimizdan so'ng ko'rishimiz mumkin. Bu yerda status bo'limida uchala qator ham verified, ya'ni tasdiqlangan bo'lib chiqadi. Ya'ni biz to'liq tasdiqdan o'tdik, ya'ni verifikatsiyadan o'tdik. Xo'p, bizning keyingi qiladigan ishimiz bu real account ochish. Buning uchun real account ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda biz platformani tanlashimiz mumkin. Bu yerda MetaTrader 4, MetaTrader 5 yoki RoboForexning o'zining shaxsiy Stocks Trader platformasi bor. Bu yerda account type, bu yerda Procent, ECN, Prime, Pro. Bulardan to'rtalasidan birini tanlashingiz mumkin. USDT, currencyga USDT ni, leverage ga o'zingizlar xohlagandek kredit yetkazishni tanlashingiz mumkin. Bu yerda 1200 gacha tanlash mumkin. Xo'p, bu yerda pasport joyiga esa esimizda qoladigan parol kiritamiz. Ya'ni bu yerda katta harf va kamida 8 ta so'z, bundan tashqari bizda belgi va raqam ham bo'lishi kerak. Xo'p, partner agent ID. Men aytib o'tganimdek, men pulni yechishda yoki depozit qilishda muammo bo'lmasligi uchun mana shu paroldan foydalanamiz. Va confirm tugmasini ustiga bosamiz. Xo'p, real account ochgandan keyin qiladigan ishimiz bu depozit qilish. Buning uchun biz funds bo'limiga o'tib, bu yerda deposit funds ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerdan biz shotni tanlaymiz. Qaysi shotga depozit qilmoqchi bo'lsak, bu yerdan biz ikki xil usulda Quick Payments va bank kartalari orqali to'lov amalga oshirishimiz mumkin. Bu yerda Quick Payments da Binance Pay yoki Definex ilovalari va bank karta o'tsak, bu yerda Mastercard, Humo, Uzcard va Visa orqali to'lovni amalga oshirishimiz mumkin. Bu yerda o'zingizga xohlagan, ya'ni o'zingizga kerakli bo'lgan, masalan, o'z xohlagan biror kartani tanlaysiz. Bu yerda Humo, Uzcard yoki Visani tanlashingiz mumkin. O'zbekiston hududida Humo va Uzcard keng tarqalganligi sababli Humo va Uzcarddan bemalol depozit qilishimiz mumkin. Buning uchun biz Humo ustiga bosamiz. Bu yerda minimal depozit 130 ming so'm. Qancha depozit qilmoqchi bo'lsak, o'shani tanlab olamiz. Masalan, 1 million desak, bu yerda continue tugmasini bosib, bemalol to'lovni amalga oshirishimiz mumkin. Keyingi qiladigan ishimiz bu real account ochib olganimizdan so'ng, depozit qilganimizdan so'ng akkauntni MetaTrader 5 platformasiga ulash. Buning uchun biz MetaTrader 5 platformasiga o'tamiz va bu yerda RoboForex deb qidiramiz.
mana chiqdi. Xo'p, bu yerda account turini tanlaymiz, pro yoki SN. Va enter login degan joyga biz mana bu loginni nusxa olib bu yerga joylaymiz va account ochayotganimizda yangi yaratgan parolimizni password degan joyga kiritamiz. Va hammasi tayyor bo'lgandan so'ng